Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab. Mana bugun biz Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan videolarimizni boshlaymiz. Bugun Uzun tumanida yakshanba qo'y bozori ekan. Xo'p, dollar kursini ham so'rashyapti. O'tgan payshanba kuni dollar kursi 1 million 130 edi. Hozir aniqini bilmadim. Hozir orada mana 3-4 kun o'tdi. 1 million 130 edi. Xo'p. Qo'y bozorimiz ancha tiqilinch. Ertaroq videoni boshlayapman. Ko'pincha sal kechroq boshlar edim, lekin hozir ertaroq boshlayman, chunki boradigan joylarimiz bor. Hozir qaranglar, bozorimiz ancha tiqilinch. Video olish sal qiyin bo'ladi. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Va mana qisir sog'liq bo'ladimi, qo'chqorsmi, sog'liqmi, bolalikmi, bir yog'idan olib ketaveraman. Bir yog'idan olib ketaveraman, chunki o'zi bozorimiz ham juda katta emas, lekin naqshi qo'ylar ko'p kiribdi. Hozir men bir qarab-qarab chiqdim. Unaqa qimmat ham emas. Ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman, yaqinda qo'ylar narxi ko'tarila boshlaydi, chunki uje bahor mavsumi kirib kelyapti. Uje hozir salbisi ham baribir bor. Hozir ham malaga nima deydi, xonadonlarda uje yemishlar kamayib, qiynalib qolishyapti. Lekin ertaga bahorga ko'kkalamga chiqqandan keyin qo'ylarni uncha-munchaga sotishmaydi. Narxlar ancha qimmatlashib qoladi. Shundayki, o'sha qo'y olaman deganlar, o'sha bolali qo'y olaman deganlar ko'proq shoshilib, hali ham fursat bor, olib olishsa bo'ladi. Uni oldingizmi? Qanchaga oldingiz? 1 million 700 000 ga. Bolasi urg'ochi ekan, ha? Urg'ochi. Yoshi qanaqa qo'ydi? 2-tug'ish. 2-tug'ish chori qo'y, ha? 1 million 700 000 yoshi. Bular sotilyaptimi, aka? Oldindimi? Nechtasi? Hammasi oldi. Nechta hozir? 1 2 3 4 5 6 7 9 10 nechta? Bu hammasi nimami? To'xli ekan, ha? To'xlisi ham bor. Ey, ana u qo'y ekan, ha? Ha. Ha. Bular to'xli ekan. 1.5 oldi. Narchi keladi. 1 million 250 ming. Ha. Bularchi? To'xlilar? To'xli 800 olingan. Simlar 1000 olingan. Ha, 2 million 50 dan. Buni ikkalasi borku, buni ikkalasi. Aha. 3 million olindi. Ikkitasi, ha? Buni ikkalasi. Ha, ha, ha. Mana yaxshi olinibdi, yaxshi olibdi. Buno 1.5. 1.5 million, ha? 1.5 million. Bu sog'liq ekan, ha bu? Sog'liq. Qisirmi? Kechki bo'g'oz. Kechki bo'g'oz. Va sariqni qanchaga oldingiz? Bu sariq bilan buno borku? Aha. Buno. Aha. 4 100 ga bo'ldi. 2 million 50 ga. 2 million 50 dan, aka, ha, tushunarli. Buni bolasi bor ekan, ha buni? Ha, bolasi bor. Ha, buni bolasi bor ekan. Yaxshi. Uni ham bolasi bormi? Mana buni hammi? Ha, ha. Qora buniki, qizil buniki ekan. Yaxshi, barakasini bersin. Bir joydan olaringizmi? Yo'q. Teribmi? Ha, yaxshi, barakasini bersin. Endi semiradi bahorga inshaalloh. Mayli, rahmat. Demak, boshladik. Albatta, like bosishni unutmaymiz. Kommentariyada ham ko'proq fikr qoldiringizlar. Shu bilan videolarimiz kengroq tarqalishiga albatta hissa qo'shgan bo'lasiz, ehson etishi bo'ladi. Albatta, ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman. Mana shu kommentariyalarda ko'proq fikr qoldiradiganlarga mendan alohida salom. Albatta, hammalarni o'qiyman, ammolarga albatta javob bera olmasak ham o'qiymiz, javob beradiganlarga javob beramiz. Mana shu katta yeri qo'y ekan, hozir so'raymiz. Bu sotilyaptimi? Nechi pul deyapti? 25 savdosi bo'lyapti. O'zingiz nechi deyapsiz? Yosh qanaqa? Birinchi bolasi bu. Birinchi bolasi ekan. Xo'p. 2 million 500 savdosi bo'libdi. Bolasi o'g'ilmi, qizmi? Ha? Qiz. Qizmi? Bolasi urg'ochi ekan, katta yirik qo'y ekan. 85 bor ekan. 85 lar bor ekan bo'ylari. Yaxshi sifatli qo'yimiz ekan. Unaqasi o'lchamaymiz. Mayli, unaqasi mayli bir ko'rsatib o'tib ketaman. 1 2 3 4 mana 88 sanagacha mana bunaqa asosim deyarli boshdan 1 metr bo'lib ketyapti. Baland qo'y. Katta baland qo'y. Hozir buni ham olyapman, bilmayapti, lekin mana mana qilib ko'rsataman. Mana odam qayerdan ko'ryapti, o'z ko'rib olasizlar mana. Katta yer qo'y ekan. 2.5 million savdo bo'libdi. 2.5 millionga bermadingiz-a? Hey, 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 hey. YouTube bo'ldi. Sal qoldi. Mana katta yer qo'y ekan. Ha shu. Ha. Ha. Bizlar 4 million baho qo'ygan ekan.
Mayli barakasını versin. Hop. Qısır qoylarımız ekan menimcə. Aka bular qısır ha? Ha, qısır ekan. Qısır dedi. Qısır qısır görünüb duribdi. Hop, işlərini görüşəyibdi. Nima ekan bu? Chori sog'liq. Chori sog'liqmi? Katta chori sog'liq bo'lsa ham katta sog'liqlarimiz. Katta-katta sog'liqlarimiz ko'p kiribdi, to'g'ri gap. Nechib bunday mashina o'zi nechib pul bo'ldi aka? Uchalasini 5 million so'rayapti. Bermadingiz a? Demak 5 million bo'lsa o'zingiz nechib deyapsiz? 2'den dedi 6 milyon bağı koyduyuz. 5.5'den pasiki bitirdi mi yokmuş dersi. Bitip oladı, yakşı, şunlarla. Demek 5 milyonun azgına uçsa, demek veriladı. Yakşı, lakin katta katta yürek, aması kısırırken, katta katta sağlıklarırken de gel. Gel bu işin hükümeti, çır öyle, katta. O, 1, 2, 3, 4, 4, 90, 90 eke. Qarichimiz 22. Nechib bo'lsa, aytib. Mana shuni savdo bo'lyapti. Xo'p, biz so'raymiz, mana shuni ham nechib savdo bo'ladiganini. Bu nechib so'rayapsiz buni? Nechib so'rayapsiz? Ha, qora bedora. 16. 17.75 bo'lyapti. 17.75 deganda. Bu ham qisir ekan, ha? Ha, qisir savlog ekan, 1.775 ming bo'lib turibdi. Deyardi 1.8 ming savdo bo'lgan ekan. Hop, yemda turgan ekan qisir savlog. Mayli, mana shunaqa savdolari. Albatta 2 millionga bormaydi bu narxi, o'zi ko'rinib turibdi, sotiladi. Lekin katta bu ham. Ko'rib turganingizdek, katta-katta savdolarimiz ko'p kiribdi. Mana shu juma bozorimiz, nima? Yakshanba bozorimizga. Birodarlar, aytib o'taman, barakali hisori qo'ylar guruhimiz bor. A'zo bo'lishni unutmanglar. U yerda biz juda eng zo'r sifatli, chiroyli, barakali qo'ylarni qo'yamiz. Tomosha uchun qo'yilyapti, sotuvda ham qo'yilyapti va o'zingizga kerakli kasalliklar haqida ma'lumotlar berib boryapmiz. Ma'lumotlaringizdan foydalaning, kechqurun video chatlar qilyapmiz. Video chatlarda ham albatta ishtirok etinglar. Albatta video chatlarimizni ko'proq qila olmayapmiz. Sal svet o'chib qolib muammo bo'lyapti, lekin inshaalloh hali yana svetlar o'chmaydigan bo'lsa yana ko'proq ma'lumot beramiz. Shunday bo'lsa ham 1 soat 2 soat video chatlar qilib ma'lumotlar beryapmiz. Aytib o'tib ketaman, brazotga vaksina qilishda boshlanglar qo'ylarga. Albatta brazot yuqumli o'tkir yuqumli kasallik, hozir yana ma'lumot beraman. Hop, aka bular nechib bilan qoldi? Nechib bilan so'rayapsiz? Siz olmayan mana aka qo'yib olyapmiz, ha. Bu 24 bo'ldi. Yaxshi. Yosh qanaqa, panjimi? Panji sog'liq ekan, 24 ga qolibdi. Xo'p. Qisirma aka sog'liq nimami? Xo'p. Demak, bo'g'ozga o'xshayapti. Yo'q, qisirmi ekan, qisir ekan. Qisirga o'xshaydi aka. Mayli. O'zlari ham aniq bilmas ekanlar. Xo'p. Eşi közeli koyumuz sorayla kanı. Hemen koç kolları sorayımız. Öteyorin, öteyorin. Öteyorin, ha ha, öteyorin. Ha? Kanal. Asıl Donayif. Asıl Donayif. Aga ne çıplı lan böyle maaşın özü? Maaş koç kol. 2300 bin. Yavaş kanaka. Közeli yokşaydı. Şak mı? İki tişke çıkan mı? Mayla. Katta iken bu ya. Bana kurup durmuşlar. Bana katta narsa. Bana adamla kayarıdan keli yaptı. 2300 gek olupdu. Öz ne çiz yapsız? 2.5 mi? 2.5 de gemi. İlk yalasını her taraf kurup 43 yapmış. İlk yalası 43 kılgen. 43. 43. Demek 2 milyon 150'den bu gende. Ne bu gende? Bülüşünü sal katlara bu gende. 22'si gende. Ha, bunu özünü 22, bunu özünü 21 bölgen iken, ilk taraf. 25'ten pasi gibi tadı mı şu?
25'ten pasiga bitadi-da? Bitadi, rahmat. Demak, 2 yarimdan pasiga bemalol olsa bo'ladi. Qancha yuki bor aka shuni o'zini? Bilmasam bilmadim. Alloh xolama. 25 kilodan oshiq yuki bor-a? 25 kilodan oshiq yuki bor. Yaxshi, barakasini bersin. Tushaylik ekan, o'z ko'ramiz. Yaxshi, arpa yegan ekan-a? Ha, yaxshi, arpa bilan boqqan ekanlar. Hop. Semizroq qo'chqorlarni ham ko'rsatamiz. Ha, tishini ko'rdim, ochib ko'rdim. Endi shishakka o'tadigan ekan. Endi ana tish yorishni boshlagan ekan. Hop. Qo'yiz qo'chqorimiz so'raymiz. Bu ham yaxshi. Qo'yiz qo'chqor ekan. Aka, qancha qoldi bu? 22 ga. 22 ga o'zingiz necha deyapsiz? 2 yarim deyapsan. Yaxshi. 22 qilibdi bozor. Makka yegan ekan. Makka yegan ekan, yaxshi. Ha. Bu yerda ham oldi, bu yerda ham. Yo, yuzini mumkin emas-da. Soqol shit og'arib ketdi. Dunyo ko'rsin-da bir. Ko'rsatsin. Demak. O'tmaysan. Ishqanday sog'lomdan de qayda garantiya. Birinchi maydonman, men tanimagan odam. Qilish kerak emas. Bir million sanam olib ketdi. Bo'ldi. Keldimi? Buni 2 million dedilaringmi? 2 million so'radi, ehtimol. 17 ha. 18 ham bo'ldi. 10-12 so'radi. Yana bir odam. Kerasi 36 so'ralgan ekan. Yaxshi. Bo'ldi, so'rayapman, gapir bo'ldi. Makka. Yaxshi kelasi ham qo'zi qo'chqor makka yegan ekan. Xo'p, yana qo'zi qo'chqorlarimiz. Bular ham katta-katta, o'zimizda hisori qo'zi qo'chqorlarimizdan. Mana ko'rib turibsizlar, mana katta-katta oyoqlari mana tirsagidan o'tib, ancha baland. Aka, bular nechiga qoldi? Qaysi ikkitasini, bu bilan bunimi? Bu ikkalasinimi? 2300. 2300dan qildi. O'zi necha deyapsiz? 2 yarimdanmi? Savdo bo'lyaptimi? Hoz 46dan savdo bo'lyapti. Sher savdo bo'ladigan ekan. Yaxshi. Chiroyli qo'zi qo'chqorlarimiz albatta boqsa, baraka topsa bo'ladigan, yuklari ancha og'ir keladigan. Xo'p, yaxshi. Bular ham arpa bilan boqilgan ekan. Ha. Asror Donayev, shuna tishini oching deb bittasini. Qo'ysan bular. Yo'q, tish yorganmi? Ha, tish yormagan ekan. Yaxshi mana. Bo'ldi. Aka, bir marta aka bering qani. Qaysi shikalasi savdo bo'lyapti hozir? Ha, bu ikkalasimi? Ha, bu ikkalasi. Bu ham yaxshi boqilgan ekan, ha. Bu ham qo'zi ekan, ha. Mana shuni. Yaxshi. Bir yarim yo'q deb turdi. Xo'p, sal chekkaroqqa chiqishga majbur bo'ldim. Bozorda ichi juda gavjum, yurish qiyin bo'lyapti, videoga olish ham qiyin bo'lyapti. Shuncha chekkaroqlardan olaman. Mayli, o'rtaroqqa ham kiramiz, harakat qilamiz. Xo'p, mana shular sotilibdi, o'z ko'ramiz. Buni qorni. Sotdi. 23 sotilibdi mana shu. Yo'q. Mana shu 23 ga sotilibdi, demak. Seniki davr ko'pmi? Bu necha deyapsan buni? 2. 2. 2 million deyiladigan ekan shu qo'yimiz. Bir qoladi. 23 dedingizmi? 23. Yaxshi, katta qo'yimiz bu ham. Bolasi chiroyli ekan, yaxshi qo'chqordan qo'yilgan ekan, ko'rinib turibdi. Bolasi yaxshi, chiroyli, sifatli bolasi. Demak, yosh qanaqa aka? Yosh qanaqa qo'ydi? 5. 5mi? Ha, yaxshi. 6 tish qo'yimiz ekan, 5 ekan qo'yimiz. Yaxshi. 12. Hop, sog'liq qo'ylarimiz. Sog'liq qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu yerda anchagina bor ekan, bir 15-20 ta chilla bor ekan. Hammasi deyarli hammasi 1N qo'ylar ekan. Hozir narxlarini so'raymiz, necha pullar savdo bo'lyapti, savdolarni so'raymiz. Hop.
qo'shnilar ham yaxshi-yaxshi savollarimiz ekan. Yosh qanaqa ekan shuni? Chorimi? Qani chin oching qani? Ancha yirik ekan. Shular ham yaxshi. Endi panjiga o'tishni boshlabdi. İkinci şunlarla. Kogaz ha hammasi? İkinci kuyularımız boğaz ekken. Yeni kozga boşlayıp sen bana. Yeni kozga boşlayıp. Mart götü tuğarken ha böyle? Mart götü tuğarken kuyularımız ekken. Onu şeyim. Şeyim çoradan çıkan ha böyle? Yakşı buyum çoradan panci götü tuğarken kuyumuz ekken. O qani bu uyni ko'rsatsam sizlarga. Mana shu shilaka blok ko'rsatamiz hozir. Nechta shilaka blok turibdi? Ish oraga qaraymiz. Demak 1 2 3 1 2 3 4 ta 4 ta shilaka blok turibdi hozir. 1 2 3 4 ta 4 ta. Demak mana shu qo'yimiz ham ro'parosa 81 la 80 atrofi 80 ekan da. Mana shu qo'yimiz 4 ta shilaka blok 80 ekan bo'yi. Mana shu qo'yimizni. Sizlarda video qilib qanaqa ko'rinyapti? 80 ekan bo'ylari. Yaxshi, mana quloqlari ham katta-katta qo'ylarimiz ekan. Enlarini olibdi. Ha, bu boya ko'rsatgan qo'ylarimiz. Ular nech bilan bog' qo'yilyapti? 2.5 dan. 2.5 dan bog' qo'yilyapti. Bir joyda savdo bo'lyaptimi, yo'qmi? 22 dan so'rayapti. Demak, 22 dan bir joyga savdo bo'ladigan ekan, 2.5 dan baho qo'yilgan ekan mana shu qo'ylarimizga. Yaxshi, bu qo'zisi ancha katta ekan, bu qaysi oydaki bu? Qaysoydagi qo'ysa bu, shu yanvar boshimi? Ha. Yaxshi. Qaysini bolasi endi bu? Aha. Qaysi qo'yda bolasi? Nechinchi bolasi u? 2 bo'lsa kerak u. 2. Shuna tishini oshingda. Siz 1 deyapsiz, men 2 deyapman, shuna ko'ramiz-da. Ana kim topibdi shuni? Ana bir chora ekan, yaxshi. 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 Demek birinci bolası. Canımız tuğra ettiler. Az gün adaşımız. Yaxşı. Bana bir yaxşı koyuyoruz. Anca 180 çıkmaydı lakin boyu. Boyu salmaydı. Birinci tuğuşu lakin bolası. Yaxşı iken. Sonra koçkordan koçmayken. Caydarı koçkordan koçken iken. Ne şimdi? Uydan ham sotasiz, nomer beraymi? Hozir uydan ham sotarkanlar. Hozir mayli, nomer berib o'tamiz. Ayting nomeringizni. 97 lik. 97 lik. 850. 850. 66-65. 66-65, ha? Yaxshi. Mana bu to'qlimi? Dusoqmi? Shu ham yaxshi toza narsa ekan-da. Shuna tishini oching, qani shuni bir ko'raylik, shuni tishini oching. Birinchi tug'ishi bo'ladi, bu ham agar tug'sa yaxshi, endi tusoq ekan. Ikki tish. Yaxshi. Mana bitta narsaga nima qilasizlar? Bir xil qo'yimizni aytyapsizlar, haliga chora birinchi bolasi deyapsan, yo bo'lmasa tusoq birinchi bolasi deyapsan, deyishlaringiz mumkin. Aytib o'tib ketaman. Ikki tishni yorgandan keyin uje 5-6 oy o'tib, haliga uje keyingi tishni yoradi, choraga o'tadi. Mana shu ikki tish bilan 4 tishni orasida unaqa ko'p muddat yo'q. 5 oy, 6 oy vaqt bor. Bo'ldi, uje aytaylik hozir aytaylik 16-17 oylarda, endi undan ertaroq ham yorib qo'yadi ba'zida, shu paytlarda ikki tishni yorsa agar, uje mana 2 yoshga, 2 yilga yaqinlashib, uje 4-chi tishni yoradi. O'shanday qilib orasida unaqa ko'p muddat yo'q. O'shaning uchun ba'zi qo'ylarimiz erligi nima deydi, ertaroq nima bo'ladi, qochgan bo'ladi, yo bo'lmasa mana qishda tug'ilgan bo'ladi. Qishda tug'ilganlari uje 4-chi tishga o'tgan bo'ladi-da. Agar bahorga borib qochgan qo'zilarimiz haliga qochish vaqti deyarli bir xil bo'ladi. Orasida 4 oylar vaqt bo'ladi. O'shani hisobiga bu 2 tish bo'lib o'sha birinchi qo'ringa tug'adi. Farqi o'shanda. O'shaning uchun shuni ham ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman. Bunaqa ma'lumotlarimizni albatta biz nimada Telegram kanallarimizda ko'proq berib boramiz. Ha, bolali qo'ylarimizni ko'rsatamiz. Va bu shuni bolasimi? Ha? Shuni bolasi? Ha, shuni bolasi. Buncha kichkina bu. Buncha kichkina bu. Endi hayot shunaqa, hayot. Hayot shunaqa. O'zi qo'ydi yoshi qanaqa? Bosh 2-chi tug'ishi. Chora qo'y, ha?
Çorada pancık öt yaptı. Pancık koyu, yakşı, ikinci tavaşı. Kaçan tokulgen bu? Bu üç gün böldü. Üç gün böldü. Bitti tokudu mu? Ya ikide tokudu bitti az gitti mi? Bitti tokudu. Numcan, numcan. Şimdi bölüşün mümkün. Numadır bor. Ne çıkıldı böyle biz? Pazar ne çıkıldı? Katta koyun. 17? 16. Özü ne çıkıldı yapsız? 2 yarım yap. 2 yarım. Şuna. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?